Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Dasturimizni ajoyib yangilik bilan boshlaymiz. Iste'dodli aktyorimiz Akbarxo'ja Rasulov ota bo'ldi. Bu haqda u o'z Instagram sahifasida ma'lum qildi. Assalomu alaykum azizlar. Allohning izni bilan o'g'li farzandlik bo'ldik. Xursandchiligimizga sherik bo'lib, duolaringizda eslab qo'yarsiz deb yozib qoldirdi Akbarxo'ja o'z Instagram sahifasida. Ma'lumot uchun Akbarxo'ja Rasulov 1986-yilning 28-sentyabrida Toshkent shahrida tavallud topgan. U Xo'ja Nasriddin, O'yin boshlandi, Iblis devori, Poyma-poy, Kechikkan hayot, Sevginator 2, Xur qiz, Jasur va shu kabi bir nechta filmlarda suratga tushgan. Akbarxo'ja Rasulov 2015-yilning 12-oktyabr kuni oila qurgan. 2016-yilda esa u qiz farzandli bo'lgan. Bugun 2016-yilning 14-iyul kuni soat 10:00larda qiz farzandli bo'ldim. Juda ham xursandman deb yozgan aktyor o'z sahifasida. Kecha esa 14-yanvar Vatan himoyachilari kuni aktyor o'g'il farzandli bo'ldi. Kanalimiz nomidan aktyorni chin qalbimizdan yana bir bor otalik baxti bilan tabriklaymiz. Farzandi ota-onasi orzu qilgan solih yigit bo'lib voyaga yetishiga tilakdoshmiz. Kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.